Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Men sizlarga bir ichkarni ko'rsataman. Ichkariga kirishimiz bilan otxona bor. Patologiya mana shu ko'rinishda chiqdi. O'lchamga kiradigan bo'lsak 10 metrga 4 metr. Bu tomonimiz mana. Ko'rgazuvlar baho berasizlar. 8 metrga 5 metr. Juda chiroyli holatda chiqdi. Agar yoqsa, niyat qilib yurakchalarni kuzatib o'tasizlar. Bir kun emas, bir kun kerak bo'lib qoladi. Obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Biz kuzatishda davom eting. Xudo xohlasa undan keyin ham chiroyli ishlarni qo'yib boramiz. Kuzatganlar uchun hammaga rahmat. Sizlar bilan Muhammad Ali jamoasi.